Farg'onada mahalliy byudjetdan ajratilgan 1 milliard 526 million so'm mablag' hisobidan 19 ta shahar va tumanlardagi hamda bitta viloyat markazidagi tibbiyot bo'limlariga sanitar transportlari xarid qilib berilmoqda. Farg'ona viloyati hokimligi tomonidan ajratilgan byudjet mablag'lari hisobidan qo'shimcha tarzda 20 ta Damas avtomashinasi sanitar avtomashinalar tariqasida viloyatning har bir shahar va tumani tibbiyot bo'limlariga olib berilmoqda. Virusli infeksiya tarqalgan bir paytda buning asl sababi nimada? Faqat va faqat virusologik infeksion kasalliklarni oldini olish uchun xizmat ko'rsatadi. Farg'ona viloyatimiz aholimiz fuqarolarimizga shahar tumanlarimizdagi barcha demak aholimizga murojaat qilib aytamizki, mamlakatimiz rahbari qaror va farmonlari bilan bugun aholini salomatligi uchun odamlarimizni mana shunday bir xavotirga tushmasdan sog' salomat hayot kechirishlari uchun butun dunyoda davom etayotgan mana shu pandemiya davrida O'zbekiston aholisini sog'lig'i uchun juda katta miqdorda mablag'lar ajratyaptilar va hamkorlik qilyaptilar. Shuning uchun biz Farg'ona viloyatimiz aholisiga ham murojaat qilib aytamiz yana bir bor. Avvalambor tibbiyot xodimlarini, shifokorlarini tavsiyalariga amal qiling. Bugungi kunda viloyatimizda 284 ta sanitar transportlar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, qaysi hududda bir virusli infeksiyaga gumon qilinganda, albatta maxsus kiyingan, oldindan yo'riqnomadan o'tgan va tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarimiz, maslahat guruhlar bu yetib boradi. O'sha joyda o'zida holat o'rganiladi va ko'rsatmaga asosan bu gumon qilinayotgan bemorni tegishli davolash profilaktika muassasalariga olib boriladi. Tibbiyot xodimlarimiz maxsus kiyimda, lekin bu transportlar bir vaqtni o'zida ham to'g'ridan to'g'ri gumon qilingan bemorlarga borilyapti va bir vaqtni o'zida vaqt kelganda zudlik bilan, ya'ni shoshilinch tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan bemorlarimizga ham boryapti. Aynan mana shu kontaminatsiyani oldini olish, ya'ni infeksiyani birinchi odamdan ikkinchi odamga yuqishini oldini olish uchun viloyat hokimligi shtabi tomonidan har bir tumanga alohida mana shu yangi sanitar transportlarini mobil guruhlariga ajratib berilishi belgilandi. Shunday qilib, mazkur sanitar transport vositalari virusli infeksiyaga chalinganlar uchun alohida xizmat ko'rsatadi hamda xastalikning aholi o'rtasida tarqalishiga yo'l qo'ymaydi. Shu kuni Farg'ona viloyatiga Koreya Respublikasida ishlab chiqarilgan dastlabki 4000 dona ekspress test vositalari ham olib kelindi. Koronavirus infeksiyasini aniqlashda vaqt tejamkorligini keltirib chiqaruvchi mazkur vositalar, ayniqsa xalqaro yuk tashish tizimida faoliyat ko'rsatuvchi shaxslar, jumladan avtopoyezdlar haydovchilarini ekspress testdan o'tkazishda qo'l keladi. Chunki ayni kunlarda birgina Farg'ona viloyatining o'zidan bir sutkada 3,5-4000 tonnagacha tovar mahsulotlari yuk avtomobillari orqali eksport qilinmoqda. Demak, insonlar salomatligi himoyalash bilan bir qatorda viloyat iqtisodiyoti barqarorligini ta'minlashda ham mazkur tibbiy vositalarning o'rni beqiyos. Bu nimadan kelib chiqdi? Bu hammasi iqtisodiyoti to'xtamasligi uchun. Haydovchi kelyapti, 2 sutkagacha qolib ketyapti. Endi tasavvur qiling, viloyatimizdagi 1,5 mingdan oshiq yuk avtomashinalari harakatda. Ular qanchasi hozir yo'lda, qanchasi chegaraga qaytib keldi, qanchasi O'zbekistonimizga qaytib keldi, qanchasi chiqib ketyapti. Mana bir kunda shu o'rtacha 200-250 taga yaqin shu transport haydovchilariga, shoferlarimizga, haydovchilarga bu narsa juda ham zarur. Kutib ham qolmaydi, yuk ham to'xtab qolmaydi va shu xulosa yozib beriladi. Bugungi kunda bizda ham muammo bor edi. Ya'ni polimeraza zanjirli reaksiyasi usuliga tekshirish viloyatimizda faqat 2 joyda o'tkazilardi. Bugungi kunda hozir yana bitta alohida laboratoriya tashkil etildi va bundan tashqari Koreyada ishlab chiqarilgan hozir ekspress testlar keltirildiki, bu ekspress testlarning afzalligi eng avvalo tez. Bu laboratoriya test, ya'ni ekspress testni afzalligi shundan iboratki, bu nafaqat koronavirus infeksiyasini yuqtirganligini aniqlab beradi. Balki bu ilgari bu bemor bu kasallikka duchor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Va bo'lgan bo'lsa, bu inson organizmida hozirgi kunda antitela bormi, yo'qmi? Va mana shu holatlarni ham ko'rsatib beradi. Eng avvalo biz uchun kerak bo'lgan vaqt tejamkorligiga erishamiz. Har birimizning sog'ligimiz esa avvalambor o'z qo'limizda. Shifokorlar tavsiyasiga qat'iy amal qilingan holda o'z ish joyimiz hamda yashash hududimizda sanitariya qoidalariga rioya etsak, test va sanitar mashinalarga ham hojat qolmaydi.